Assalomu alaykum. Kompyuter sotxonligi navbatdagi darsdan boshlaymiz. Xo'p, sizlar bilan bugun Notion mavzusi bilan tanishamiz. Ya'ni Notionda nimalar qilamiz? Notionda biz kunlik yoki oylik yoki haftalik planlar tuzamiz. Xo'p, hamma masalan plan tuzib yurishi mumkin. Daftarda yoki varoqda yoki o'zini xayolida tuzib yurishi mumkin. Biz hozir sizlar bilan xuddi shu narsani, ya'ni planimizni, kunlik yoki oylik planimizni Notion, ya'ni kompyuterda Notion programmasiga ko'chiramiz. Xo'p, xuddi shu narsani biz Notion alohida programmasi ham bor, ya'ni applikatsiya tayyor. Buni kompyuterda ham yoki telefonda ham ishlatish mumkin. Hozir biz buni onlayn ravishda ko'rib o'tib ketamiz. Chrome ga kirib, root accountni tanlaymiz va bu yerga yozamiz. Notion Store. Enter. Va mana birinchisi Notionning saytini chiqarib beradi va bunga kiramiz. Xo'p, bu ham internet orqali, ya'ni sayti alohida programmasini tortib olganingizdan so'ng, keyin unda muammo bo'lmaydi. Unga birinchi kirib olishda, ya'ni programmasiga kirib olishda ham internet kerak bo'ladi. Bu yerda mana continue with Google, ya'ni akkauntimizni qo'shib turibdi. Buni bosamiz, ya'ni keyin bir marta bossak, xo'p, bizning akkauntimiz nomini chiqarib beradi, ya'ni hozir shu turgan akkauntimiz nomini chiqarib beradi. Uni ustiga bir marta bosamiz. Endi mana Notion o'zi uchun, ya'ni ro'yxatdan o'tkazib olyapti. Xo'p, bizdan so'rayapti, ya'ni o'qituvchi shaklida yoki biznes yoki hamkor shunga o'xshash, ya'ni qay tarzda Notion'dan foydalanasan deyapti. Mana shunchaki farqi yo'q, buni o'rtasini, boshini tanlashingizda umuman nimasi yo'q. Masalan, men oxirgisini tanlab continue qildim. Force cool, continue. Xo'p, endi internet orqali aytganidek takrorcha qilib oladi. Xo'p, bizda mana ochib berdi Notion'ni tayyor qilib. Bu yerda bizga qo'shimcha, ya'ni o'zi bergan tayyor dizaynlar bor, xohlaganingizdan foydalanishingiz mumkin. Masalan, shunga o'tib, mana bu yerda jurnal, xuddi shu so'zni o'chirib, o'rniga masalan kundalik yozib yoki boshqa narsani yozib kiritishimiz mumkin. Xo'p, biz bu tayyor fonlardan emas, boshqa fon, ya'ni boshqa yangi page ochib, yangi list ochib foydalanishimiz mumkin. Xo'p, keling, undan avval birinchi bo'lib nastroyka shunga o'xshagan bo'limlar bilan tanishib o'tib ketdik. Xo'p, birinchi bo'lib mana bu ya'ni kompyuter sotxonligi nomi turibdi. Buni bitta bossak, bu bizning qo'shilgan akkauntimiz. Mana bu joyga kelib, masalan, ism, ya'ni kompyuter sotxonligini ismini bossak, bu yerda chiqarayotgan, xo'p, add another account turibdi, ya'ni boshqa account qo'shish va pastda log out turibdi. Bu yerda ya'ni account, hozirgi accountimizni chiqarib, ya'ni ro'yxatdan chiqarib yuborish. Xuddi shu pastda, eng pastda turibdi get windows app, ya'ni windows uchun prolajinasi, alohida prolajinasiga o'tish. Xo'p, biz bu yerdan masalan credentimiz search bo'lim. Bu bo'limni ochish uchun men ustiga kelsam, o'zi control P ni bossang, search bo'limini chiqarib beraman deyapti va search bo'limini qilgan narsalarimiz chiqib turadi. Masalan, hozir hech narsa tayyorlamayapmiz. Shuning uchun bu yerda deyarli hech narsa yo'q. Bu mana bu turganlari, ya'ni o'zi qilgan, ya'ni bizga bergan namunalari turibdi. Xo'p, endi update. Xuddi shu narsani control alt u bilan ochishim mumkin deyapti. Bu oxirgi, ya'ni eng oxirgi bo'lib foydalangan narsalarni chiqarib beradi. Ya'ni bu yerda yangilik, ali biz qo'shgan narsalar yo'q, shuning uchun hozircha hech narsa yo'q. Xo'p, endi keyingisi, xo'p, new page, bu yangi page ochib bizga bo'sh list yaratib beradi. Buni biz noldan yozib terib chiqishimiz mumkin. Buni kattalashtirib olish uchun mana buni bossak, shunchaki shuni o'zi yetarli. Xo'p, bizga hozircha unit, ya'ni bo'sh list kerak emas, shunchaki 3 ta nuqtani bosib delete qilib o'chirib tashlaymiz va mana bu yerdan biz settings, ya'ni nastroykasiga o'tamiz. Xo'p, endi nastroykada my account turibdi. Accountga o'tamiz. Bu yerda nomi turibdi. Ya'ni bizni Notion'ga kiritilgan nom kompyuter sotxonligi ekan, ya'ni accountimiz nomi xuddi shunday, shuni o'qib olgan. Xo'p, bu yerda rasm qo'yish mumkin, ya'ni faqat keyni o'zi turibdi. Buni ustiga bir marta kelib bossak, mana fayllarimizni ochib beradi. Pastroqqa tushib, masalan, D diskimiz yoki boshqa disk o'sib turib, rasmlardan D diskimda rasmlar bo'lim bor. Masalan, buni tanlab, upgrade qilsam, bizga rasmni shu yerga joylashtirib beradi. Faqat bu ozgina vaqt oladi internet orqali. Rasmni o'zgartirdik, mana rasmni o'zgartirib oldi. Endi pastda change email turibdi. Bu yerda ya'ni emailni boshqasiga, ya'ni boshqasiga almashtirish turibdi. Xo'p, pastroqda password turibdi, ya'ni kodini kirib kelgan emailimiz kodini almashtirish turibdi. Xo'p, pastroqda yana qo'shimcha imkoniyatlar bor. Log out of L device, ya'ni akkauntimizni chiqarib yuborish, pastda akkauntimizni o'sha, ya'ni Notion'dan ro'yxatidan olib tashlash turibdi. Xo'p, keyingi bo'limlar, masalan, my settings. Bu yerda
Notion'da tüngi ve gündüzü fonu ökizliş mümkün misalların meyde layık durdu. Xud düşünün dark klub boyca, yani tüngi fon, kora fonu ötüp kalır. Hop, en birinci sen tanıdı, yani bu avtomatik rejim özü anlaştırıp durur. Hop, biz de hop, kora rejim durursa, yani dark rejim durursa, biz Notion'da fonunu bana kora fonu ökizip olduk. Şimdi koyan fonlarını, yani koyan menüler boyca tanışıp otarınız, kenara tanışıp otarınız, hazır. Biz içki tüzümler, yani tashqi ko'rinishini ko'rib o'tayik. Nastroyka bo'limini yopib turamiz vaqtinchalik. Xo'p, new page'ni ko'rdik, ya'ni yangi page ochish biz uchun yangi page yaratib beradi. Va endi o'ng tarafga o'tayik, bu yerda share turibdi. Xo'p, masalan, Word'da, Excel'da yoki PowerPoint'da ishlaganmiz, ularda biz qilgan ishlarni saqlab bir o'rtasiga tashlash mumkin yoki linkini olib. Xuddi shu ishni biz Notion'da faqatgina linkini olib tashlashimiz mumkin. Masalan, bir o'rtasiga linkini olib tashlasak u xohlasa online variantda, xohlasa Notion'ni ya'ni apana tortib, ya'ni Prolegendan tortib kirib, biz tayyorlagan narsani ko'rib o'tishi mumkin. Hozir xuddi shu narsani ko'rib o'tamiz. Masalan, share'ni bossam, xo'p, buni qaranglar, klaviatura orqali ham bajarish mumkin. Share'ni ustiga kelsam, o'zi aytib turibdi, Control Shift O'ni bossang, ya'ni share bo'limini ochib beraman deyapti, ya'ni shu jo'natish bo'limini ochib beraman deyapti. Endi bu yerda pastda copy link va mana bu yerda add. Bu add people, bu yerda birorta sherigingizni qo'shib, birga ishlashingiz mumkin, shuni aytyapti va mana bu yerda copy link. Bu yerdan olib tashlasangiz, siz mana bu yaratgan bitta pageingizni, ya'ni qolgan pagelarni ko'rsatib bermaydi. Faqatgina mana shu bitta pageni, mana shu bitta listni o'zini birortasiga tashlab ko'rsatishingiz mumkin. Buni o'zgartirish uchun ruxsat berib qo'ysangiz, mana bu publishga o'tib, to webni bossak, pastda chiqarib beradigan narsalar shular. Masalan, bu yerda mana shu hammasini o'chirib qo'ysangiz, sizga faqat tashlab bergan linkingiz orqali siz tayyorlagan, ya'ni rejani, planni shunchaki ko'ra oladi xolos. O'zgartirish kirita olmaydi. Masalan, bu yerda mana bu va pastdagilar shu imkoniyatlarni, ya'ni yoqib qo'ysangiz, xo'p, bu nima? Mana share'ni bosib, shu imkoniyatlar bunga o'tib, share'ni bosib, masalan, bu imkoniyatlarni yoqib qo'ysangiz, shu imkoniyatlarni yoqib qo'ysangiz, bu yerda siz tashlab bergan link orqali, ya'ni mana bu yerda copy web link turibdi. Xuddi shu link orqali siz tayyorlagan page ga kirib o'zgartirishlarni qilishingiz mumkin. Hammasini o'chirib qo'yishni maslahat beraman. Copy web linkni bosamiz. Masalan, bosganimizdan so'ng bizga mana bu yerda linkni copy, ya'ni kopyalab qo'yganini aytyapti va buni birorta masalan Telegram yoki ijtimoiy tarmoqlarga birorta sherigingizga tashlab bersangiz, u o'zini akkaunti orqali kirib yoki shunchaki kirib siz tayyorlagan page'ni, ya'ni rejani ko'rib olishi mumkin. Xo'p, endi hozir ya'ni kirish bo'limlari shular. Biz hozir ko'rib o'tayotgan narsa bitta page yaratamiz. Bu page'da shunchaki qisqa, juda ham oddiy narsani ko'rib o'tib ketamiz. Masalan, mana bu bizga bergan fonlar, qo'shimcha fonlar kerak emas, o'chirib tashlayveramiz. Delete, ya'ni har birini o'chirib chiqaverasiz. Bu umuman keraksiz narsalar. Pastda add page turibdi. Xo'p, bu yerdan bitta page qo'shib olamiz. Masalan, bu yerga kundalik hayot. Shunchaki hayot kichina bo'lamiz. Hayot. Xo'p, bu yerga nuqta. Endi mana bu kundalik hayot o'zi jirni holatda turadi. Masalan, buni enter bossangiz, pastga bitta text uchun joy ochib beradi. Xo'p, text deb masalan, bugungi kunim. Uzr, kunim deb yozsangiz, mana bugungi kun chiqdi va buni tanlasangiz, ya'ni blok olsangiz, tepada chiqarib beryapti. Tekstni mana har xil ko'rinish, ya'ni heading bor, heading ikki, boshqacha ko'rinishlarga o'zgartirish va comment shakliga olib qo'yish, bu yerda jirni holatga olish yoki link ko'rinishiga olib kelib qo'yish. Masalan, linkni bossam, birorta saytni qidiruv bo'limini so'raydi, ya'ni birorta saytni yozsam, shu bugungi kunimni o'zini, ya'ni sayt ko'rinishiga keltirib qo'yadi. Control bilan kelib bosganimda, hop, o'zgartirib ko'ramiz. Masalan, kun hop, buni bitta bossam, mana kunimizni saytni o'zgartirib qo'yadi. Masalan, control bilan kelib bir marta bossam, bizga kunimizni saytiga o'tib ketadi. Mana bu yerda tepada mana o'tib ketyapti. Ya'ni, hop, buni yopib olamiz va mana buni oddiy tekstga o'zgartirib qo'yamiz. Hop, linkni o'chiramiz. Hop, remove link. O'chirganimizdan so'ng, masalan, blok olamiz, ya'ni bugungi kunimizni va bu yerda comment shakliga olib kelib qo'yishimiz mumkin yoki jirni holat. Hop, jirni bosgan ekanman. Bu jirnini masalan, biz klaviatura orqali ham qilishimiz mumkin. Control B ni bossak, jirni yoki Control U ni bossak,
Ctrl I ni bossek kursiv holati va Ctrl U ni bossek tayinga chizib beradi. O'sha shu holat. Masalan, bularni o'chirib chiqishimiz mumkin yoki yoqib. O'sha shu holat. Xo'p, jirnida turaversin. Va mana bu joyda turibdi. Mana Ctrl Shift X ni, ya'ni qattiqqan bossak bizga Ctrl Shift X ni bossak mana biz bugungi kunim, ya'ni shu tekstni ustiga chiziq tortib beryapti. Xo'p, buni olib tashlash uchun yana Ctrl Shift X ni bossak, xo'p, birinchi blokka olishimiz kerak. Ctrl Shift X ni bossak, mana ustidagi chiziqni olib tashlayapti. Ya'ni bu ustidagi chiziq nima uchun kerak bo'ladi? Biz biror ishimizni bajarilganini bildirib turishi uchun. Endi xo'p, buni bossak, masalan, bu ya'ni coding, kodga o'xshatib qo'yapti. Masalan, biror kodni tashlab ham qo'yishingiz mumkin. Xo'p, Ctrl Z bilan yana orqaga qaytib olaman. Bu yerdan yana formulalarga o'zgartirish mumkin deyapti. Xo'p, ya'ni tekstni o'zgartirish mumkin. Xo'p, buni tanlab turib, mana bu yerda endi shriftni har xil fonlarga olib o'tish mumkin. Uni rangini o'zgartirish yoki boshqa imejlar berish mumkin. Masalan, mana bu green backgroundni tanlab qo'ysam, mana bizi bugungi kunimni orqa foni yashil, a tekstni o'zi ham sal yashilga, ya'ni tortgan holatda sal rang o'zgarib qoladi. Xo'p, Ctrl Z bilan yana ortga qaytib olaman. Bu yerda endi mana bu email orqali turibdi. Buni bossam, birortasining emailini siz qadab qo'yishingiz mumkin. Masalan, o'sha email orqali siz u odamni qadab qo'yganingiz orqali kirib ko'rishi yoki o'sha email orqali uni nimasiga o'tishingiz mumkin. Xo'p, endi bugungi kunimni o'chiraman. Masalan, o'chirgandan so'ng mana bu yerda o'sha share bo'lmadan yana bitta ikki ko'rsatadigan narsalarimiz bor. Masalan, mana bu comment. Bu commentni ko'rishimiz unchalik keraksiz narsa. Masalan, mana bu narsa bu oxirgi ishlagan paytlarimiz. Xo'p, bu yerda diagramma ko'rinishida mana qancha vaqt ishlaganimizni ko'rsatib beradi. Endi hozir, ya'ni yangitdan qo'shilganimiz uchun deyarli uncha vaqt ishlaganimizni ko'rsatmayapti. Xo'p, mana bu bugungi kun va qanchalik miqdorda ishlatayotganimizni aytib turibdi. Ya'ni mana bu yerda sana vaqtlarni chiqarib turibdi. Xo'p, endi uning yonida, ya'ni yulduzcha turibdi. Buni bitta bosib qo'ysam, hozirgi yaratayotgan mana kunlik hayot. Xuddi shu narsani tepaga qadab qo'yyapti. Ya'ni alohida qilib, endi pastga yangi mana bu yerdan yangi page ochsam, mana bunday qilib page ochsam, mana pastda, ya'ni bu yangi yaratgan page'im pastda, undan oldingi tepada, ya'ni bu qadab qo'ygan page'im hisoblanadi. Xo'p, yangi ochgan page'imni o'chirib tashlayveraman. Va endi tepadagi kunlik hayotga o'taman. Qadab qo'yganmiz. Xo'p, mana buni ham o'chirib tashlab, bu yerga xo'p, qadaganimiz, ya'ni Ctrl Alt Shift A bilan olib tashlashimiz, F bilan olib tashlashimiz mumkin ekan yoki qo'yishimiz mumkin. Xo'pda shu narsani masalan olib tashlab, bu yerdan 3 ta nuqtachani bossam, endi bu dizaynga oid joylari. Masalan, keyingisi mana bu default holatda, ya'ni o'zining holatida turibdi ham. Xo'p, keyingisi serif, buni tanlasam mana e'tibor bersangiz, kursiv, ya'ni shriftni holati o'zgaryapti. Xo'p, keyingisiga o'tsam, yana bu ham, ya'ni shriftni o'zgacha ko'rinishga keltiryapti. Xo'p, birinchi default holatda tursin. Va mana buni bossam, bu ham shriftga ta'sir o'tkazadi. Endi pastdagisini bossam, shriftni sal chaproqqa surib qo'yyapti. Sababi siz ma'lumot kiritganingizda mana bu ekranga sig'may qolsa, uni pastga olib tushib ketadi. Lekin u ma'lumot sizda bir qatorda turishini xohlasangiz, shuni yoqib qo'ysangiz, masalan, sizni bitta pageingiz o'zi, masalan, tekstni o'zini, page'ni o'zi chap tarafga surilyapti. Xo'p. Bu ham yoniq turaversin. Yaxshi qoldi. Masalan, mana bu serifga, ya'ni shriftini o'zgartirib qo'yamiz dizayn uchun. Xo'p, mana buni bossam, hozirgi sayt, ya'ni saytda ishlayapmiz. Biz Notion saytida ishlayapmiz. Xuddi shu saytni qaytadan perezagruz, ya'ni yangilab yuboradi, restart qilib. Xo'p, endi pastroqda customer page turibdi, ya'ni xuddi shu page'ni ichki sistemani o'zgartirish holati. Masalan, 3 ta nuqtani bosib, pastroqda look page, bitta lost page, bizda nimamiz, ya'ni page'imizni bloklab, ya'ni qulflab qo'yish mumkin. Bittani, masalan, alohida kod qo'yib qo'yishingiz mumkin, boshqasi sizdan boshqasi kirib ishlata olmaydi. Xo'p, bu holat tepada yulduzcha bilan bir xil, ya'ni buni bossam tepaga qadab qo'yadi. Pastroqda endi copy link. Bu narsani share'da ko'rib o'tib ketdik. Masalan, copy link qilib kimgadir tashlab berishimiz mumkin. Xo'p. Pastda duplicate, bu duplicate masalan bitta yaratgan page'imizni, hozirgi page'imizni yana bitta holatda, ya'ni ikkita qilib berishi. Xo'p, pastroqda on in open in Windows app. Ya'ni bu joyda nima deyapti? Bizi Notion'ni prolajenasiga, ya'ni Windows'ni prolajenasiga o'tib ketishni aytyapti. Xo'p, pastda yana qo'shimcha, ya'ni zoom,
bitta page'ni qaytadan restart berish yoki o'sha page'ni o'chirib tashlash important turibdi. Bu importdan bo'lsa sizga buni ko'proq oddiy tekst ko'rinishida yuklab beradi. Qo'ygan image boshqa narsadan adashmasam o'qib olmaydi. Xuddi shu holatda. Ammo bu yerda export turibdi. Export ham xuddi shu narsa. Linkini sizga olib beradi yoki PDF ko'rinishda onlayn variantda kirib ko'rishlar mumkin. Uni xuddi shu share orqali yoki mana bu publish orqali publish to webni yoqib Xo'p, mana buni o'chirgan holatda, endi bu narsani nimaga o'chirishni aytib o'tib ketdim. Copy web linkni bosib, kimgadir tashlab bersangiz, bu narsa tushadi. Xo'p, bu yerda qo'shimcha o'zgartiradigan narsalar. Endi page ni o'ziga qaytsak. Page ni o'zida tepaga mana, ya'ni kunlik hayotni o'ziga kelsam, tepada add icon turadi. Add iconni bosaman. Ya'ni icon qo'yish. Xo'p, bizga default holatda shunchaki telefonni qo'yib berib, bu yerga biz plan deb yozamiz, masalan, plan yozsam mana bu ya'ni jurnal, ya'ni kundalik chiqib kelyapti. Ya'ni kalendar, uzr, adashdim. Kalendar chiqib kelyapti. Shuni bossam, kalendarni iconini, ikonkasini qo'yib beryapti va yana kundalik hayotning tepasiga kelsam, add comment va add cover turibdi. Add coverni bossam, bizga default holatda bitta rasm joylashtirib beryapti. Bu rasmni almashtirish uchun bu yerda change cover. Va bu yerda birinchida chiqib berayotgan narsalar shunchaki rang. Ular bizga berayotgan default holat, shunchaki namuna. Xohlaganingiz tanlab qo'yishingiz mumkin, bu internet orqali albatta tanlasangiz, ana orqaga joylashtirib beryapti. Bu bizga berilgan takliflar. Shuncha rasmni bizga shunchaki taklif qilib beryapti. Masalan, mana bu yerda mana bu yerni tanlasam, mana o'sha yer o'rnab qolyapti. Yoki keyingisi upload. Bu fayllarimiz orqali, masalan, upload faylini bossam, bizga fayllarimizni ochib beradi. Bu yerdan birorta rasmni tanlab turib, masalan, bu rasmni tanlab, o'chirsam, o'sha rasmni mana bu yerda joylashtirib beryapti. Mana va shu narsani aytib ketishim joiz. Notion o'zi uchun 5 MB'dan yuqori bo'lgan rasm, audio yoki video shunga o'xshash qanaqa ma'lumot bo'lishidan qat'iy nazar ichiga olmaydi. Ya'ni o'zi uchun qabul qilmaydi Notion. Mana bizga rasmimizni joylashtirib berdi, ya'ni bu faylni olib qo'ydim. Endi change cover'ni bosib, faqat faylimizdan emas, ya'ni birinchisi galereya, bu o'zi bergan fonlari, ikkinchisi biz faylimizdan orqali yani upload faylni bosib faylni ochib berdi. Linkka o'tamiz. Linkka o'tganimizdan so'ng bu yerda biz biroz ijtimoiy tarmoqlardan yoki Instagram, Telegram yoki xo'p, Chrome o'zidan biror bir linkini olib, ya'ni sirkasini olib shu yerga tashlab submit deb bossak, bizga link orqali rasmni o'qib mana bu yerga joylashtirib beradi, ya'ni kompyuterning o'rniga. Xo'p, mana bu unsplash joyiga o'tsak, ya'ni bu bo'limga o'tsak, bu yerdan qidiruv bo'limi, search bo'limi internet orqali bizga istagan narsamizni olib kelib beradi. Masalan, MacBook. MacBook deb qidirsam, MacBookni rasmlari mana sizga MacBookni rasmlarini chiqarib beradi. Xo'p, siz istaganingizni tanlab, masalan, mana buni yoki boshqasini tanlab, joylashtirishingiz mumkin. Tanladik, shuni joylashtirib berdi va mana bu yerdan chiqamiz, tashqariga chiqamiz, shu rasmni joylashtirib berdi. Endi bu yerda yana change cover qilsam, rasm qo'yish. Xo'p, uni yonida repositor turib, buni bosgandan so'ng rasmlarni, ya'ni qo'ygan rasmimizni holatini biz surishimiz mumkin. Masalan, bizga aytganimizdek o'rnatib bermaydi. Masalan, bizga faqat shu joyi yoki tepasini o'zini o'rnatib bersak, biz aytganki o'rnatib bermasa, repositor orqali surishimiz mumkin. Masalan, shu joyi tursin va save positionni bossam, xuddi o'sha joyi saqlanib bo'lib qoladi. Bugun Notion darsidan ko'rib o'tadiganlarimiz shulardan iborat edi. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling.